Mutallar kechki paytda Eron chegarasidan yo'lga chiqqan afg'on muhojirlarni qochqinlar idorasiga olib kelib qo'yishadi. Yo'l azobi alomatlari qaytayotganlarning yuzlarida namoyon. Har kuni 300 dan 500 nafargacha Erondan afg'onistonliklar qaytib keladilar. Idora mas'ullari muhojirlar bilan qo'llariga yetkazilgan ro'yxatni tekshiradi. Chunki idora shu ro'yxat asosida muhojirlarga o'z uylariga qaytishga yo'l kiroyasini beradi. Qaytayotganlar orasida 22 yoshlik maymunalik Bashir ham bor. Eronda o'zi xarobdi, xo'p. 1 rubl 70-80 lir yurpadi. Bir mardikor ishlaydi, masalan 700 ming, 600 ming bunda ishlaydi. Arzishi yo'q. Alon 1 million afg'onimiz bo'ladi birga. 1 million tumanimiz bo'ladi, masalan 7 ming afg'oni. Birga ming chora qilmaydi. O'rgan borsa hech chora qilmaydi. Dardi sori ko'pdi. Afg'onlarni ko'p tutadi, masalan uy zadonlarga azor beradi ko'p. Masalan uy zasiga 15 rus qolsa, masalan eltadi urdiga taylaydi. Masalan diga ko'rsa aytadiki, nimaga bu qollarni qilasizlar desa, bozan bizani uradi yo, so'kadi. Ertalab muhojirlarning boyliklari nimadan iborat ekanligi ayon bo'ladi. Ba'zi oilalar g'urbatda ortirgan bor yuqini olib kelganlar. Ko'plab afg'on oilalar kundalik ro'zg'orlarini Eronda o'tkaza olmaganliklari sabab qaytishga majburdirlar. Qarib 3 hafta oldin butun oilasi bilan Erondan qaytib kelgan Maryamga bir xayrxo mahalliy odam vaqtincha yashash uchun 2 tom tekin bergan. U 3 bolasi bilan kun kechiradi. Biz borganimizda Maryam farzandlariga ovqat berayotgan edi. Turmush o'rtog'i esa ish qidirib bozorga chiqib ketgandi. Avval ro'zimiz yaxshi edi. O'sha yil o'sha yerga ro'zimiz o'tdi. Undan bo'lmadi, qimmatchilik bo'ldi, pul arzon bo'ldi. Endi biz ham ro'zimiz o'tmadi, turib kelibmiz biz. Asli qaysorlik Maryam notinch yurtida janglar davom etayotgani bois shu yerda bolalari bilan qolib ketishga majbur. Biz ham qaysordan bo'lamiz, borga kelibmiz, qomlarimiz ham borgan jang edi, o'ltira olmading. Qomlarimiz ham kelibdi, borga bir sarpolos kelibdi, kelibmiz o'ltiribmiz, bu tamam o'ldi. Ro'zimiz ham o'tmaydi, ana shuni o'ltiribmiz. Qayerga borishini bilmay Maryam oilasi bilan noaniq kelajakka yuz tutmoqda. Xalqaro yordam tashkilotlariga ko'ra, Eronda iqtisodiy fursatlar kamayishi bilan Afg'onistonga qaytib kelayotgan afg'on muhojirlarning oqimi kun sayin ortib boryapti. Humoyun Hadid, BBC, Herot.